O'rtoq mayor keldingizmi? Hamma hujjatlar tayyormi? Tayyor. O'rganib chiqdinglarmi? Albatta. O'zlari taslim bo'lishdimi? Ha. Ayblarni ham o'zlari tan olishdi. Ha. Negadir shubhali. Bundaylarni ko'pini ko'rganmiz. Har narsaga tayyor turishimiz kerak. Bu katta o'yin. Xo'p. Fuqaro Aziz Abdullayev 25-yanvar 2006-yil Toshkent shahar. Shundaymi? Xuddi shunday. Qachondan boshlandi o'zi? Taxminan 10 yilcha avval. Bundan maqsad nima? Bundan maqsadni o'zim ham bilmayman. Natija bormi? Natija yo'q. Yo'q, Afsusdamisan? afsusdaman. Ota-onangning ko'ziga qanday qaramoqchisan? Vijdonim oldida rosa qiynalyapman. Hammasi aytish o'tda ekanda. Buzg'unchilik, haqorat, yolg'on, tuhmat. Bularning barchasiga bir kun javob berishing mumkinligini bilarmiding? Qanday jazo bo'lsa, barchasiga roziman. Faqat ustoz kechirsa bas. Aziz ustoz, biz ko'pincha xatoliklar qilamiz. Ba'zan sizlarni xafa ham qilib qo'yamiz. Shuning uchun avvalo sizlardan chin qalbimizdan uzr so'raymiz. Chidaganingiz uchun, mehringiz uchun, xatolarimizni qayta va qayta ko'rsatib tushuntirganingiz uchun sizlardan minnatdormiz. Har bir tinglagan so'zingiz, aytib bergan darsingiz kelajagimizga yorug' nur olib kiradi. Siz bizga faqat ilm emas, balki hayotni, inson bo'lishni o'rgatasiz. Har bir qiyinchiligimizda bizni qo'llab-quvvatlab, har bir xatoyimizni kechirasiz. Ustoz bu eng ulug' nom. Biz uchun siz qahramonsiz. Shuning uchun bugun 1-oktyabr Ustoz va murabbiylar kuni bilan sizlarni tabriklaymiz.